Assalomu alaykum formaylar. Hozir bitta narsa esimga tushib keldi-da yaqinroq keyin. Bitta narsa esimga tushib ketdi-da. Mana ko'rgan bo'lsangiz, organik. Bu hammasi organik mahsulotda. Ana Toshkentga 2008-yil birinchi marta Amerikadan 3ta investor olib kelganman-da. Ana bolli bilan choyxonada qozonqob oshlovga borganmiz, bozorda yurimiz, u organik deyotishdi-da. Men tushunmayman 2008-yil nimani organik deyapti, nima hayron bo'lyapti deb. Ana boshqacha e'tibor bilan qarashyapti. Organik narsalar, organik yeyishlari, anaqalari, mevalarga 2008-yil biz uchun qanaqadir g'alati tuyulganda organik deyman, chunki bizda hamma narsa tabiiy bo'lganda, natural narsa bo'lgan. Endi mana shu 15 yil ichida afsuski O'zbekistonimizga ko'p Xitoy ximigatlari keldi-da. E'tibor bergan bo'lsangiz, olmalarimiz ham, mevalar ham, kartoshkalar ham umuman chirmaydigan bo'lib ketdi. Qurt ham yemaydigan bo'lib ketdi-da, chunki ichiga ximiya qo'shilgan. Ana o'sha narsalar bizda kuchayib rivojlanib ketdi. Endi bor narsani gapiramiz, kimgadir agar yoqmayotgan bo'lsa, Alloh xolam. O'shanga mana Amerikada organik degan joy bor. Narsalari sal qimmatroq yuradi. Ya'ni misol uchun organik emas kartoshkadan organik kartoshka qimmatroq yuradi. Lekin farqiga boramiz, faqat mana shu dilni joylashgan joyiga qarab farqiga borasiz. Bizga ham yaqinda shu narsa kelsa kerak, chunki bizda organik emas narsalar ko'payib ketdi. Endichi yana bitta narsa esimga tushib ketdi deb. Germaniyadan 5-6 yil oldin mehmonlar keluvdi. Bizni stolni dasturxonni qilib, mevalarni chiroyli-chiroylarini o'sha payt endi ana noklar, olmalar, qatti chiroyli-chiroyli olmalarni qo'yib qo'ydik-da. Osh yedik. Oshdan keyin mevani olib keluvdik. Pichumni za eto zib anaqa bo'lmasa mevalarni ana yomonlayapti. Pichumni za muster puni yozdi. Atrabo puni yozdi. Menga zaharni nima olib kelding? Bu zahar ku deyapti-da menga qara. Biz hayronmiz. Qanaqasiga bu mevalarni zahar deyapti-da. Я завтра ты приди ко мне в гостиницу, мы вместе пойдем, вместе выберем тебя, да? Алайски чуть ты ерты сюда, алайски чуть я мамча. Чуть ты, ану, хотен ли сута диган, ану, чирыня, ольмаля, чирыня, мебеля, ну, нокля, вот, да, вот это надо кушать, вот, да? Вот это ты мне давай, пожалуйста, кушать, вот, да? Чунки, вот, чирыня, нарсана, химия с кем боля, но ушаны им, суша, органик боля, да? Вот, ушаны кисып, ушаны еды, да? Vaqt o'tdi. O'zimiz ham mana tushunyapmiz, organik nimaligini, neorganik nimaligini. Chunki population ko'payyapti. Odam ko'paygandan keyin odamga mahsulot yetkazib berish uchun tushunyapmiz. Misol uchun hamma narsani tezlashtirishyapti. Mevalarni yetishtirib chiqsa ham, go'sht yetishtirib chiqsa ham hamma narsada. Chunki o'zimiz shu narsani bildik. Misol uchun Xitoyda tovuq proyektsiyasi bor-ku, tovuq chiqarish. Anaqalarda chiqarishadi-yu, otinmaydi, spetsialniy joylarda tovuqlarni ishlab chiqarishadi, tovuqlarni yetkazishadi. Ana o'sha yerda ham chiroqlarni special qilib qo'yarkan, chirog'i bir kunni 12 soatga to'g'irlab qo'yishar ekan, ya'ni tovuq ham miyasida bir kun o'tdi deb tuxum qo'yarkan, har 12 soatda. Bu ham xullas bir tarafdan zararlari bor, xuddi shunaqa narsalar xullas rivojlanyapti-da, chunki odam ko'payyapti, xalq ko'payyapti. Anaqa produktlarni yetkazib bo'lmaydi, o'shandan kelib chiqadi. O'shaning uchun bundan buyog'iga manimcha bizlarni supermarketlarda ham mana shunaqa organik joylar ochiladi va organik joylar qo'yiladi. Endi mana bolamiz katasi qilyapti. Uchirmasak-chi? Zerikib qoldi. O'shanga yozlarim, xudo xolasa iloji boricha qanchada qimmat. Hali ham bizda O'zbekistondan xotinlar sotadigan chirigan olmalar, chirigan mevalarga e'tiborli bo'lishimiz kerak. O'shalardan ko'proq yeylik, o'sha ko'proq bizga foyda berar ekan. O'shalardan foydalanib qoldik azizlarim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Keyingi misol. Ertalab olingan zelin. Toza suvi rangi o'zgarib ketaverdi. Suvga chunki diffuziya bo'lib, kimyoviy jarayon bilan buni ichidagi ximikatlari o'tdi-da, suv ham darrov tusini o'zgartirib yubordi. Mana shu zelinni, ertalabki olingan zelinni sarg'ayib ketganligini qarang, birdaniga. Sizga hozir kamerada yashil bo'lib ko'rinishi mumkin, lekin bu darajada oldinlar zelin ko'katlarimiz ertalabdan hozirgacha suvda turgan paytida bunaqa o'zini yo'qotmasdi. Ustiga kimyoviy suv aralashgan nimalarnidir sepib, vaqtincha ular sotguncha shu shiqib turadi.
Bu bilan men sotuvchi yoki dehqonlarni ayblayotganim yo'q. Bunga hammamiz aybdormiz. Biz e'tiborsizligimiz uchun ular yallo qilib ketdi. Bunga hammamiz aybdormiz. Biz e'tiborsizligimiz uchun ular yallo qilib ketdi. Axir bir o'ylab ko'ring. Bu suvda olganingizdan keyin 1-24 soat bir kun turolmagan mana shu mahsulotni tabiiy deb ayta olamizmi? Bu ichimizga kirganidan keyin nima ahvolga olib kelishini o'zingiz ko'rib turibsiz. Oxirgi kunlarda nima yesangiz ham qorningiz qapayib chiqib, qabziyat bo'lib yoki dam bo'lib yoki ko'zlaringizni tagi o'yilib, yuzingizdan nur ketayotganligini sezyapsizmi? Ha? Ja ko'p yemasangiz ham qorinlaringizga yog' qoplab ketayotganini, ortiqcha semizlik sizni bezovta qilayotganligini sezyapsizmi? Ha? Qachon organizmga yomon sifatli, siz yaxshi deb yegan mahsulotlaringiz yomon bo'lsa, organizm uni yog'ga aylantirib tashlayveradi. Kirdi organizmga. Na iloj. Agar u yaxshi bo'lganida u oqsilga yoki mushaklarga yoki energiyaga yoki kerakli iligingizgacha borardi. Yomon bo'lganidan keyin organizmingizdan chiqmaydi ham da shu yog'ga aylanib ketaveradi. Nachora, organizm yog'ga aylantirib tashlaydi uni. Qarabsizki, sizda davleniya, qarabsizki, sizda yuzingizda dog', qarabsizki, sizda salomatlik gormonal tartibda o'zgarishni boshlaveradi. Tabiiy mahsulotni o'zi qolmadi. Qayerda bor? Dehqon degan atamani o'zi termin bo'lib qoldi. Falshivi dehqon nomiga, tadbirkor nomiga dangillatib dori, ukol, ximikat, selitra, fosfor, azot bosadi. Pulni ketidan quv. Tabiiy mahsulotni o'zi qolmadi. Qayerda bor? Dehqon degan atamani o'zi termin bo'lib qoldi. Falshivi dehqon nomiga dangillatib dori, ukol, ximikat, selitra, azot bosadi. Pulli ketidan. Chunki uni o'zi ham boshqa joylardan shunaqa aldanib turibdi. Mana meditsina, mana salomatligingiz qayerga sizni olib boradigan yo'llar shu. Tovuq tuxumini katta qilaman deb gormon ursangiz. Tovuq go'shtini katta qilaman deb ichiga gormonli suv tiqsangiz. Qo'yni yoki molni semirtiraman deb ketidan jang'illatib gormon preparatlarini ursangiz. Bu ukol dori bilan katta bo'lgan mol, qo'y, echki, qo'zichoq, tovuq nima ham mahsulot berardi sizga? Mana shu gormonlarni, mana shu ximikatlarni yeysiz. Biz o'zimizni, o'zimizni salomatligimizni, jamiyatimiz tuban ahvolga solib qo'yayotganini hali tushunmaymiz. Endi tushunamiz. Biz o'zimizni, o'zimizni salomatligimizni, jamiyatimiz tuban ahvolga solib qo'yayotganini hali tushunmaymiz. Endi tushunamiz. Men ko'nglimga yaratgan mana shu narsalarni sizlarga aytib solaversa nima qilay? Aytaman. Aytmasam bo'lmaydi. Qani? Bitta sabzini oling, yeng yoki olmani yeng, 2 soatdan keyin og'zingiz achib, qildoq tutgan paytida kekirganingizda oshqozoningizdan vijir-vijir kislota chiqadi. Mana shu narsani hazm qila olmaganidan organizmga so'rilmayotganligidan, tarkibida kimyoviy moddalari ko'p bo'lganidan sizni hazm a'zolaringiz ham bardosh bermaydi. Yazma, yara, gastrit, sassiq og'iz, yazma, stomatit ko'payib ketdi. Har bir yeyotgan mahsulotingiz organizmga zararli bo'lib ta'sir qilib turganligini inobatga olgan holda iloji boricha bularni kam yeng. Hozir yechimini ham aytaman. 3-chi omil boyagi sizlarga aytgan kelajakda salomatlik yanada tuban ahvolga tushib qolishiga 3-chi sabab meditsina biznes manbayiga aylanishi. Vrachlar meditsinadan faqat pul topish maqsadida foydalanishi. Ming afsuslar bo'lsinki, shifokorlar meditsinani bir biznes manbayi qilib ko'rishi va ularni shunday bo'lishiga sabab bo'layotgan bu jamiyat ham aybdor hisoblanadi. Faqat vrachlar emas, bunga har tomonlama nazar tashlashimiz kerak. Demak, 3-chi omil meditsina xalqni dardini tuzatish emas, xalqni dardidan boyishni ko'zlab qolishi. Yaqin kelajakda odamlar salomatligini bundan-da rasvo qilishi mumkin. Boya 4-chi omilni aytdim. Tabiiy ekin, polis ekinlari, meva-chevalar, sabzavotlar
Daha 10% tabii mahsulü. Bu parniklar köpeygeni bilen biz tabii mahsulatlarını köp istimal kılamız de böyleysiz mi? Yok. Parnik degani bu g'irt ximikat degani. Uzib olgan paytida daha xomligicha uzib keltiradi pomidor bodringlarni, bananlar. Turgan joyida o'zgarib, gina buzilib, keyin sal bir maza kiradi ularga. Bu ular yaxshi yetilib pishdi degani emas. Pomidorlar qizil bo'lib, tirsillab ko'rinib turgani bilan qattiq uyingizga borib kesganingizda ham dirq-dirq qilib kesiladi. Bu tabiiy pomidor emas. Bu organizmingizga tushgandan keyin biladi nima qilishini. Misol keltirdim. Olmalar yarqlab, shikkalat bo'lib turishlari bularning zo'rligida emas. Bu ularni butunlay tiqib-tiqib ximikat bilan to'yinganligidan. Niyat o'zi faqat o'zingizni dalangizda tabiiylari. Mana yechim qayerda. 5-chi sabab. Go'sht mahsulotlari mol qo'y, baliq, tovuq, bularni hammasini yetishtirishda o'ta kimyoviy oziqalardan foydalanish, yeguliklarni g'irt ximikat qilish va ularga gormonal ukollarni, kimyoviy ukollarni qilib katta qilish ertaga bu mahsulotlarni yegan odamni yenasini uch qurg'ondan ko'rsatadi salomatligini. 6-chi omil. Odamlarimiz o'z ustida ishlamay, taqdirga tan berib, salomatlikka kurashmay, chidab yashab, oxir-oqibat yaxshi bo'lib ketish. Mana 6-chi sabab qayerda. Bu maslahatlarni berilayotgan tavsiyalari haqiqiy meditsina mavzularini bir-biringizga ulashing, o'tkazing, qo'yib bering, ko'rsin, bilsin haqiqatni, e'tibor bersin sog'lig'iga. Faqat doktor ishchanib bor ekan, bu bilimlarni olib qoling. Bir-biringizga ulashib qoling. Kerak bo'lsa bu din taraflama ham bir-biringizga yetkazgan yaxshi ma'lumotlarning negizi savobligini juda yaxshi bilasiz. Ana 7-chi sabab, kelajakda aholining salomatligi yomonlashishiga 7-chi omil oddiy aholi ozroq, sal kamroq ilojsizlikdan majburiy ovqatlanish, majburiy shu sifatsiz kimyoviy arzon mahsulotlarni yeyishi ularni erta o'limiga sabab bo'ladi. Mana bizni kelajakda salomatligimizni hozir belgilab qo'yayotgan omil. Nima siz bozordagi opani yoki akani yoki taksisi yoki mol bozorga chiqadigan, mehnatni kattasini qiladigan bu aholi quruvchi yu o'qituvchilarimiz mana shu oylik tushsa xarajat qilamiz deb o'tirgan odamlar, do'stlarimiz, jamiyatdagi mana shu qarindoshlarimiz, el qatori tirikchilik qiladigan odamlarni qimmat-qimmat dengiz mahsulotlarini yeydi deb o'ylaysizmi? Qimmat-qimmat sof toza mahsulotlar bilan ta'minlangan restoranlarga kirib ovqatlanadimi? Yo'q. Bolam chaqam deb to'y deb ertangi kunini o'ylab, bolalarga ozgina bir uy joy qilay deb, sizu bizni oramizda eng katta o'zlarini zararli mahsulotlar bilan ovqatlanishiga majbur bo'layotgan aholimiz ertaga yanada salomatligi yomonlashadi. Negaki ularni yeb turgan, iste'mol qilib turgan bu gummani, bu nonni ichidagi yoki bu somsa, bu 2 tiyinlik qaysidir arzon mahsulotni tarkibi yaxshi deb o'ylaysizmi? Yo'q, ular biladi buni. Ular tushunadi, siz tushunasiz buni, bilasiz. Bu ko'cha kuyda sotilayotgan, qovurilgan 1 tiyinlik, 2 tiyinlik, ya'ni sizlarga tushuncha bo'lishi uchun aytyapman. Arzon bo'lgan bu yeguliklar, ko'chada quyoshda turgan ichimliklar odamlarimizni salomatligini yanada qorong'u xonaga kiritib yuboradi. Toki qabrgacha tezroq borishingiz uchun yoqilgi bo'ladi bular. Вот причина где. Men o'ylab bu narsalarning yechimini topdim. Bu yechimlarni siz o'zingiz ham bilasiz. Bunday bo'layotganligiga faqat davlatni yoki qandaydir amaldorlarni ayblayverish noto'g'ri. Do'stlar, bu hozirgi aytgan omillarni 90% odamlari o'zini qo'lida. Mana shu ko'cha kuyda sotilayotgan arzon yeguliklar sizlarni ertaga biringizni sog'liq tomonlama ikki qilmaydi.
Rosa yomon ahvollarga solib qo'yadi, biling. Og'izdan kiradigan har qanday yegulik o'ta o'zgargan, o'ta yomon tarkibli ximikat sashtaviga ega bo'lar. Bularni yechimi deganda men nimani nazarda tutdim? Jon odamlar. Mayli tushunaman, bozordasiz. Mayli tushunaman, yo'ldasiz. Mayli tushunaman, vaqtingiz yo'q. Lekin oddiygina bu amal qilsa bo'ladigan tartibli turmush tarzini qilmasdan umringizni yarimini voz kechib erta o'lib ketadigan bo'lmang. Kelinglar. Yaxshisi mana shu go'sht mahsulotlarini chi mahalla bo'lib yetishtiring. Bir bitta katta mahallasiz. To'g'rimi? Ayniqsa tuman rayonlarda, qishloqlarda iloji boricha bozordan ishonchsiz go'shtlarni xarid qilmang. Olmang bozorda turgan bu akarashka, bu chet eldan kirib kelgan, bu boshqa broller deb nomlanadigan ximikatli tovuqlarni. Olmang, yemang ularni. Shu bir yiligizga yetadigan tovuqni jo'jalik paytida olib o'stiring. Ko'zingizni oldingizda uyingizdan chiqqan sharob arobdan oziqlanib, meva-chevani urug'idan donu u bu shoqlardan u katta bo'ladi. Xorozu tovuqlarini uyingizda yetishtiring. O'rdak deysizmi, indoutka deysizmi, indushka yoki boshqa parrandalarni uyingizda yetishtiring. Bozordan ish umuman xarid qilmang. Yemang. To'y marakalarga qo'ygan ishonchsiz bo'lgan arzon mahsulotlardan voz keching. Qo'yni ham uyingizda boqing. Mollib bo'lashib qo'ying mahalla. Mana eshitib turgan bo'lsa mahalla oqsoqollari jamiyatni mana shunday obodonlashtirish ishlarida organizatsion ishlarida shug'ullanadigan yosh va yigitlar, qizlar. Bir o'ylab qarang. Oldinlari shunaqa narsalar bo'lardi. Esirdan oramizda bo'lsa aytinglar, yozinglar. Mahalla bo'lib mol so'yishlar bo'lardi. Mahalla bo'lib mol boqib, har oyda mol so'yilib yoki har 10 kundan so'yilib, svirji-svirji ishonchli o'zlaringizni boqib hatto qilgan buqalari yoki sigirlari so'yib, go'shtlari tarqatilardi. Mana shunday ishonchli yo'llarini yo'lga qo'yishimiz kerak bo'lsa har bir mahallada, har bir xonadonda 2tadan 3tadan bo'lsa-da faqat sotib kontraktga to'lash emas, so'yib yeyish uchun как бы chorniday o'ynab qo'yish kerak. Bo'ladi-ku orada odamlar dollardan o'ynab qo'yasiz-ku chorni qilib. Oyda unikiga, oyda bunikiga dollar yetkazib borib. Mana shu narsani molli so'yishdan qilib qo'ysa ham bo'ladi, tashkil qilib. Yoki qo'chqorni 10 kunga, 20 kunga yetadigani bo'lib-bo'lib xalajinlikka joylab qo'ysangiz, chim bozordagi xalajinlikda sotilgan yoki bozordagi sizni aldab sotgan gormonga to'la, ximikatga to'la go'shtdan ko'ra mana shu afzalroq. Kerak bo'lsa mahallalarda kichik-kichik baliq havuzlarini tashkil qilib qo'ying. 2tadan, 3tadan, 3000tadan, 2000tadan, 1000tadan chavoq tashlab qo'ysangiz ham, kilka tashlab qo'ysangiz ham u 1 yil ichida, 2 yil ichida yegiday katta bo'ladi. Odamlar bu ne umidlarda dunyoga keltirgan bolalarimizni kelajagi bizga bog'liq, salomatligi bizga bog'liq. Hozir biz o'zimizni yig'ishtirib olmasak, hozir aytilayotgan gaplarga amal qilmaydigan bo'lsak, bolalarimiz, nuriy didalarimiz kelajakda bizdan-da qisqaroq umr ko'rishiga hozir biz sabab bo'lib qo'yyapmiz. Shularni unutmang. Bir qarich yeringizdan 2 marotaba hosil olsangiz oling, sotmang. Tabiiy uyingizda yetishtirgan mahsulotlaringizni yeng, kladovkalarga solib-solib qo'ying. Hozir ham bor shunaqa mahallalar. Bor hozir ham shunaqa qishloqlar bor. Anorlarni, olmalarni, muzlarini tomorqasida yetishtiradi. Sotmaydi, bermaydi ham hech kimga, oilasi uchun. Mana haqiqiy o'zini, oilasini, yaqinlarini salomatligini o'ylash shunaqa bo'ladi. Sabzilarni yetishtiring. Oilangizga oldin yetadiganini ko'ming. Ortiqchasi bo'lsa keyin yaqinlaringizga ulashing yoki soting. Kartoshkani 4 metrga 4 metr joyiga kartoshka ekadigan bo'lsangiz, hosilidan o'zingiz oilangizga 4 ta 5 ta oilani butun qishni yozni chiqadigan darajada mahsulot olishingiz mumkin. Men qishloqqa bo'lasiman, mana shu narsalarni qilib, ko'rib, bilib yurib aytmoqchiman. Pomidoringizni ham
sabzingizni ham, boshqasini ham o'zingiz g'amingizni ko'rib qo'ying. Aks holda bu ko'chani mahsulotlariga, bu bozorni mahsulotlariga aslo iloji boricha uzoqlashing bu narsalardan. Qachonki ular tabiiyligini isbotlasin, qachonki meditsinada, qachonki iste'molchilar huquqi himoya qilish a'zolari uyg'onib, ko'cha-kuyda sotilayotgan ximikatga to'la mahsulotlarni apparat bilan tekshirib sotmaysa, kimyoviyligini yo'qotib, tabiiyligini ko'paytirasan deb ularga sotishga yo'l bermay, bizni tarafimizni oladigan zamon kelguncha o'zingizni tomorqangizda yetishtiring. Poliz ekinlaringizni ham, meva-chevalaringizni ham iloji boricha jon aholi. Ertaga bu bizni naslimiz, bu bizni millatimiz, bu bizni davlatimizdagi milliy salomatligimiz hammamizni qo'limizda, hammamiz bosh bo'lib saqlashimiz kerak. Juda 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 yomon oqibatlarga olib keladi. Bu pishni bo'lib turgan, chiroyli bo'lib turgan shokolad surlar yoki bir bichinya bo'lib turgan mahsulotlar do'konlardagi qaytarizda yetishtirilganligini bilmaysiz. Bilsangiz o'ylab ko'ring. Faqat kimyoviy usul bilan bu ahvolga keltirdi-ku. U narsani yegan qurmirsqa, qurt qurmirsqa o'lib qolib turibdi-ku. Jonajon, mana shu meni ko'rib turgan zamondoshlarim. Notanish bo'lgan bu kimyoviy usullarda tayyorlangan tarkibi notanish arzon-arzon yeguliklarni yegandan ko'ra uyingizda yopilgan nonni uyingizda pishgan tabiiy pomidorli salati bilan bir qovurib ishxonaga olib borib yesangiz yeng. Lekin ko'cha kuydagi bu arzon, sifatsiz do'konlardagi notanish mahsulotlarga arzonligiga uchib, ay vaqtincha deb umringizda mana shu narsalar bilan sinib ketishiga, kam yashashga olib borishga sabab bo'ladigan omillarga aslo yaqinlashmang. Bugungi sizlarga yetkazib bermoqchi bo'lgan mana shu dildan chiqqan maslahatlarimni o'ylab ko'ring. 2ta, 3ta bo'lib yaqinlaringiz bilan maslahatlashing. Bu gaplari negizida jon bor, yechimi o'zimizning qo'limizda. Kimnidir aybdor qilmaylik. Endi bu yog'iga o'zimizning sog'lig'imizni yaxshilash uchun o'zimiz kurashaylik. Ay bo'ldi, bu arzon mahsulotlarga uchmaymiz. Olmaymiz bunaqa mahsulotlarini. Yemaymiz bunaqa kimyoviy, liqqa, gormonga to'la arzon, kerak emas sifatsiz mahsulotlari. Bulardan voz kechadigan payt keldi. Bozorda talab bo'lmasa, bozorga unaqa sifatsiz mahsulot kirib kelmaydi. Siz qanchalik yesangiz, qanchalik ishonib aldo arzonligiga uchib iste'mol qilsangiz, u narsalar kelaveradi. Bundan da battar qilaveradi. Bu nogironliklar, bu chiripnoy bilan tug'ilishlar, bu DTSP bilan tug'ilishlar bolalari. Onaxonlarimiz yog'ga bog'lanib, belanib, yog' qoplab ketishlari. Erkaklari erta impotent bo'lib qolishlari. Jinsiy zaiflik deysizmi? Gormonal kasallik deysizmi? Asab ruhiy kasallik, hammasini negizida mana shu tartibsiz, toza bo'lmagan yomon mahsulotlarni iste'mol qilayotganimiz 100% sabab bo'lib turibdi. Qayta qayta takrorlab aytaman. Yaxshi dori hech qachon reklamaga muhtoj bo'lmaydi. Men sizlarga dorini reklama qilgan dorini tibbiyotda bormi, yo'qmi, tekshirilganmi biladigan yo'lini aytgan 5-6 ta video lavhalarim bor, berganman. Ko'ring. YouTube'ga qidiruv joyiga Ischanov dorini tekshirish usuli deb yozib, o'sha mavzularni ko'ring, bir-biringizga ulashing. Aytaveradi bular. 1000 dardga davo, 10 dardga davo, 40 xil tabiiy tarkibga ega. Baloni 5 tasini yebdi, baloni o'qini yebdi. Ay bu zamonda tabiiy piyozni o'zini bir kalla yoki tabiiy bitta olmani topolmayotgan zamonda qattan ular 40 xil tarkibga ega tabiiy mahsulotni topadi. G'irt lag'atron. Bir kun keladi ularni ham jazosi tepadan ularga ham. Men nima bo'lgan taqdirda ham ertangi kunimizni o'ylab gapirdim. Ogoh bo'ling azizlar, ogoh bo'ling. Yo'q tibbiyotda ozdiradigan tabletka chiqmagan, nafsingizga yeydigan mahsulotingizni sifatiga bog'liq. Mahsulot qanchalik sifatsiz bo'lsa, uni iste'mol qilgan sayin yog'ga aylanadi. Mana semirishingizning negizi qayerda? Mahsulot sifatsiz bo'lganidan u butun tanaga tarqamay, faqat yog'ga aylanishiga majbur bo'ladi. Organizm shuni qiladi. Qanchalik siz sof, toza mahsulotni, o'zingizni ishongan mahsulotni, o'zingiz yetishtirgan mahsulotni yesangiz, shunchalik figurni bo'lib tiqildab yurasiz. Bugungi sizlarga aytadigan arzudodim, maslahatim ham, tavsiyalar ham shulardan iborat. Menimcha bu narsalar ko'pchilikka ko'zini ochib qo'ysa kerak. Ko'zini ochmagan taqdirda ham qalb ko'zlarini ochadi degan umidda sizlarga yetkazib berdim. Keyingi lavhalarda ko'rishguncha omon bo'ling. Hayır.
Insonga hamisha bitta zapas energiya. Men sizga tushuntiraman. Misol uchun tepadan tushib ketganingizda yoki mashina bir marotaba urib yuborganda insonni zaxiradagi kuchiga nisbatan tayanib tirik qoladi. Mana shu zaxiradagi kuch to'g'ri 40 yoshingizgacha sizni navqironligingizni ta'minlab turadi. Ana bu navqironlik davrida siz zaxiradagi kuchingizni boshqa moddalarga sarf qilganingizdan keyin 40 yoshdan o'tib ana haqiqiy muammolarga uchrashni boshlaysiz. Ijtimoiy tarmoqlarda va internet olamida mashhur bo'lgan doktor Ischanov. Ijtimoiy tarmoqlarda doktor Ischanov nomi bilan mashhur o'zbek shifokori. Ijtimoiy tarmoqlar orqali sizlarga juda yaxshi tanishtirilgan doktor Ischanov bilan. Ischanov degan doktor. Ijtimoiy tarmoqlarda doktor Ischanov nomi bilan mashhur o'zbek shifokori. Xalqimizni mana shu narsalar yomonligini biz aytib turganimiz bilan bo'ldi endi yig'ilgan. U sifatsizligi qayerda tekshirdi? Qani guvohi bo'ldi? Nechta odam tekshirildi? Qani shu odamlar?